Assalomu alaykum qadrli o'zim o'zgargan xush kelibsizlar do'stlar. Do'stlar, biz yana kontent qilishda davom etamiz. Sizlar uchun qulaylik yaratish maqsadida biz sizlarga Tales Hub yo'nalishida amerikanlarga tayyor videolar tayyorlab berishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni hozir sizga to'liq ma'lumot berib o'taman. Bizda barcha yo'nalishlar bo'yicha video tayyorlash xizmatlarimiz mavjud. Hozirgi paytda esa eng yaxshisi Tales Hub yo'nalishi do'stlar. Bu yo'nalishda biz daqiqasini kelishgan holatda sizga videolar tayyorlab beramiz. Narxini ham shunga yarasha hozir ro'za oyi bo'lgani uchun скидка narxlarda qilib beramiz do'stlar. Buni ichiga nima kiradi? Bitta video tayyorlab berish xizmatimiz 30 ming so'm, скидка da 25 ming so'mdan qilib beramiz do'stlar. Минимальный заказ berish 10 ta video, максимальный cheksiz. Sizlarga bonusga prevyular tayyorlab berish, ya'ni video ustiga o'zimiz prevyu yasab beramiz do'stlar. Bu ichida xizmat narxi ichida kirib ketaveradi do'stlar. Har bir video uchun alohida prevyu yasab beriladi. Sizlarga qulaylik tarafi shu. Bemalol bizdan foydalanishlari mumkin xizmatimizdan. Keyingi yana ham qanaqa yo'nalishlarda sizlarga video kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Agar bizda shu yo'nalish bo'yicha videolar tayyorlab berish xizmatimiz bo'lsa, albatta bemalol sizlar uchun tayyorlab beramiz do'stlar. Keyingi yangi yo'nalish, ya'ni bizda yangi yo'nalish mavjud. Mana shu yo'nalish Dance Funny Puzzle yo'nalishi, ya'ni hozirgi kunda trend bo'lyapti bu yo'nalish ham. Tez orada bu yo'nalishni video qilishni ham, video tayyorlab berish xizmatini ham yo'lga qo'yamiz do'stlar. Sizlar foydalaninglar. Biz sizlarga tayyor videolar tayyorlab beramiz. Ko'pchilikda vaqt bo'lmaydi, ishda bo'ladi, boshqa bo'ladi. Shuning uchun tayyor videolar xarid qilasiz va shunchaki yuklab qo'ysangiz bo'ldi YouTube kanalingizga. Monetizatsiyaga ulaguncha bemalol foydalanishingiz mumkin do'stlar. Keyinchalik o'zingiz bemalol o'rganib olib tayyorlashingiz ham mumkin bo'ladi. Bizda shunaqa xizmatlar mavjud. Agar foydalanmoqchi bo'lsanglar do'stlar, tezroq aloqaga chiqishni maslahat beraman. Telegram linkimiz video описание sida va kommentariyada bo'ladi. Keyin yana savollaring bo'lsa ham bemalol murojaat qilaveringlar do'stlar. Hozir biz alohida YouTube'ga katta e'tibor qaratyapmiz. Bemalol savollarga ham javob berib o'tamiz do'stlar. Biz har doim haftada dam olish kunisiz savollaringga ham javob berib o'tamiz. 24/7 do'stlar. Sizlar faqat to'liq ma'lumot berib, sabab nimada, nima bo'layotganini to'liq tushuntirib bersalar ham biz sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz do'stlar. Barcha yo'nalishlar bo'yicha. Keyin ko'pchilikda просмотр eng глобальный muammo просмотр yo'qligi videolarda. Bu yo'nalishlar videolar xarid qilganingizda ham do'stlar, video bittada uchib ketadi, hech kim garantiya bermaydi. Nimagaki siz YouTube algoritmiga tushib olishingiz kerak. Buning uchun doimiy video qo'yib borishingiz kerak yangi kanalingiz uchun. Albatta do'stlar, boshida kanalni ochayotganlaring настройка larni hamma yo'g'ini to'g'rilab ochishni maslahat beraman. Agar ochishni bilmasalaring, bizda Amerika kanal ochish xizmatimiz ham mavjud. Narxi 99 ming so'm. Kanalni o'zimiz ochib tayyorlab beramiz do'stlar. Bitta sizlarda nomer bo'lsa bo'ldi. Bizda tayyor qilib sizga kanalni topshiramiz. Keyin bemalol video yuklashni boshlasangiz bo'laveradi do'stlar. Video yoqqan bo'lsa like bosishga yozib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Xizmatlarimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.